Assalomu alaykum barchaga. Siz Husanov Xurshid kanalida kimyo fanidan video darslar to'plamini tomosha qilyapsiz. Demak, kimyo fanidan video darslar va masalalar qo'yib boraman kanalimga. Kanalimga obuna bo'linglar, ushbu videoga like bosinglar va kimyo fanidan qiziquvchi va kimyo faniga tayyorlanuvchi boshqa yaqinlaringizga ham ushbu kanalni tavsiya qilinglar. Xo'p. Demak, bugungi mavzuimiz kimyoviy bog'lanishlar va kimyoviy bog'lanishlarni kovalent bog'lanish turi haqida bo'ladi. Xo'p. Demak, bugun kovalent bog'lanish haqida gaplashamiz. Xo'p. Kovalent bog'lanish o'zi nima? Kovalent bog'lanish elektron juft hisobiga hosil bo'ladigan bog'lanish, umumiy elektron juft hisobiga. Aytaylik, bitta atom bor, unda tok elektron bor va ikkinchi atom bor, unda ham tok elektron bor. Ikkalasi elektronlarini juftlashtiradi va umumiy elektron juft hosil bo'ladi o'rtada. Va mana shu umumiy elektron juft ikkita atomni bir-biriga tortib turadi. Ya'ni mana shu elektron juft kimyoviy bog'lanishni hosil qiladi. Bu turdagi bog'lanish kovalent bog'lanish deb aytiladi. Xo'p, kovalent bog'lanish iki xil mexanizm bilan hosil bo'ladi. Birinchi mexanizm bu kovalent bog'lanishni eng ko'p uchraydigan asosiy mexanizmi. Ba'zi hollarda kovalent bog'lanish donor-akseptor mexanizmi bilan ham sodir bo'ladi. Xo'p, aytaylik, bu yerda bitta elektron bitta orbitalda joylashgan edi. O'sha uchun tok elektron deb aytdim. Bu elektron ham orbitalda bitta o'zi joylashgan va tok elektron edi. Endi bu yerda nima bo'lyapti? Ikkita orbital, ikkita elektron va o'rtada bitta yangi orbital, molekulyar orbital, bu molekula bo'ladigan bo'lsa va o'rtada umumiy juft elektron. Donor akseptor mexanizm qanday? Bu yerda ham xuddi shunday, ikkita orbital, faqat bitta orbital bo'mbo'sh, elektron yo'q, u akseptor orbital deb aytiladi. Bu akseptor orbital. Xo'p, endi bitta orbital esa donor orbital. Donor orbital. Ya'ni bunda elektron juft bor. Xo'p, o'rtada yangi molekulyar orbital hosil bo'ladi va unda elektron juft bo'ladi. Bu ham elektron juft hisobiga hosil bo'ladigan bog'lanish, ikkita atom elektron juft hisobiga o'zaro tortilib turadi va bu ham kovalent bog'lanish deb aytiladi. Demak, kovalent bog'lanish mexanizmiga ko'ra ikkiga bo'linadi. Donor akseptor mexanizm va oddiy ikkita tok elektronli mexanizm. Xo'p, endi esa kovalent bog'lanish hosil bo'lgan molekuladagi atomlarni elektr manfiyliklari hisobiga ikkiga bo'linadi. Birinchisi bu hosil bo'lgan bog'ni qutbliligiga ko'ra desak to'g'riroq bo'ladi. Demak, qutbliligiga ko'ra ikkiga bo'linadi. Hosil bo'lgan bog' qutbsiz bo'lishi mumkin. Demak, qutbsiz bog' bo'ladi o'shanda. Kovalent bog'. Ikkinchisi esa qutbli bo'lishi mumkin. Qutbli kovalent bog' bo'ladi. Qutbli va qutbsiz degani nima? Aytaylik, ikkita atom o'zaro bir-biri bilan birikdi. Ikkalasi ham bir xil atom. Elektromanfiyliklari bir xil. Elektromanfiylik nima? Elektromanfiylik bu hosil bo'lgan mana shu yerdagi o'rtadagi umumiy elektron juftni o'ziga tortish kuchi atomni. Aytaylik, ikkita atom bir xil bo'lsa, uni elektromanfiyligi ham bir xil. Va ikkalasi ham bir xil tortadi elektron juftni bir-biriga. Elektron juft hech qaysi atom tomonga siljimaydi va natijada qutb hosil bo'lmaydi. Agar ikkita atom ikki xil bo'ladigan bo'lsa, aytaylik, ikkinchi atomni elektromanfiyligi yuqori va hosil bo'lgan elektron juftni ikkinchi atom o'zi tomonga tortadi va natijada mana shu molekulada ikkinchi atom tomonda elektronlar ko'payib ketadi va bu tomonda elektron ko'paygani uchun musbat manfiy qutb bo'lib qoladi, a elektron kam tomon esa musbat qutb bo'lib qoladi. Mana shu evaziga qutblilik kelib chiqadi. Qutbli bog' kelib chiqadi. Demak, elektr manfiylikka bog'liq bo'lar ekan. Umuman olganda o'zi kovalent bog' metal maslar o'rtasida bog'lanadigan, metal maslar o'zaro bir-biri bilan bog'langanda hosil bo'ladi ko'pincha. Demak, metal mas va metal mas bo'lsa, demak, metal mas atomi
O'zaro metal mos bilan bog'langanda kelib chiqadigan bog' bu kovalent bog'. Ko'pincha. Xo'p, bu yerda aytaylik metal mos ikkita bir xil bo'lishi mumkin. Masalan, xlor. Masalan, vodorod. Masalan, azot. Masalan, kislorod. Kislorod. Endi aytaylik qutbli bo'lishi uchun har xil bo'lish kerak. Elektr manfiyliklari bir-biridan farq qilishi kerak va ikkita metal mos bo'lishi kerak. Masalan, vodorod xlorid. Masalan, suv. Xo'p. Masalan, amiak. Demak, bu yerdagi bog'lar qutbli bog'lar. Ha, demak, amiakni ham grafik formula ko'rinishida yozaman. Demak, bu yerdagi bog'lar qutbli bog' hisoblanadi. Xo'p. Endi biz o'tgan darsda kovalent bog'lanishlarda to'yinuvchanlik degan xususiyat haqida aytib o'tgandik. Ya'ni to'yinuvchanlik xususiyati bor kovalent bog'lanishda. Bu to'yinuvchanlik deganini oktet qoidasi bilan ham tushuntirish mumkin, oktet yoki duplet qoidasi bilan. Xo'p, qaraydigan bo'lsak, birinchi davrdagi elementlarda masalan, vodorodda bitta elektron qavat bor. Bu 1s va o'shanda bitta elektron bor vodorodda. Ya'ni to'lmagan, yana bitta elektron sig'adi. Geliyda esa bu elektron qavat to'lgan. 1s2. Geliy boshqa elektronga ega emas va boshqa elektron qabul qila olmaydi. Ya'ni geliy boshqa elementlar bilan birika olmaydi, bog'lanish hosil qila olmaydi va shu uchun u inert. Ya'ni uni elektron qavati to'li bo'lgan va to'li bo'lgan elektron qavat energetik jihatdan barqaror hisoblanadi. Va energetik jihatdan barqaror geliy o'zini barqarorligini yo'qotmaydi va geliy sifatida turaveradi, bog'lanish hosil qilmaydi. Energetik jihatdan beqarorroq bo'lgan vodorod esa boshqa vodorod bilan birikadi va o'zaro umumiy elektronni juftni hosil qiladi. Va o'shanda bu vodorod uchun ham birinchi qavat to'ldi. Umumiy elektron juft bunga ham tegishli, bunga ham tegishli. Ikkita vodorod ham o'zini birinchi qavatini 1s2ga keltirib oldi. Demak, bu yerda ikkalasi ham geliyniga o'xshash bo'lgan elektron konfiguratsiyaga kelib qoldi. Ikkalasida ham aytaylik energetik jihatdan barqaror holat kuzatildi. Va bu ikkita elektron bilan to'ladigan qavat duplet deb aytiladi. Birinchi davrdagi elementlar uchun bu vodorod va geliyga tegishli. Geliy o'zi shundoq ham duplet, vodorod esa bitta elektronni, bitta tok elektronni biriktiradi va elektron juft hosil bo'ladi o'zining tok elektroni bilan va dupletga erishadi. İkinci davr va undan yuqori davrlar uchun bu qoida oktet bo'ladi. Ya'ni 8 ta elektron bo'lganda umumiy elektron 8 ta bo'lganda tashqi pog'onadagi elektron 8 ta bo'lganda energetik jihatdan barqarorlikka erishiladi. Xo'p. Masalan, azotga qaraydigan bo'lsak, azot 3 ta bog' bilan o'zaro birikadi. Nima sababdan? Chunki 3 ta bog'da, mana bu yerda umumiy elektron 6 ta bo'ladi. 3 ta bog'da, har bitta bog'da 2 ta elektron bo'ladigan bo'lsa, ikki chekkasida mana bu yerda 2 ta elektron bo'ladigan bo'lsa, 3 ta bog'da xuddi shu narsa 6 ta bo'ladi. Azotni o'zida tashqi pog'onasida 5 ta elektron bor, 5-chi gruppada joylashganligi uchun va bog' hosil qilishda ishtirok etmagan 2 ta elektron kelib chiqadi shundan. Bu yerda mana bu yerda 3tasi bog' hosil qilishda ishtirok etgan. Hozir qizil bilan yozaman, shunda tushunarli bo'ladi. Mana bu yerda 3tasi bog' hosil qilishda ishtirok etgan elektron. Bu azotda ham 3ta bog' hosil qilishda ishtirok etgan va mana bu yerda 2ta bog' hosil qilishda ishtirok etmagan elektronlar bor azot. Hammasi bo'lib 2ta azotda 5 tadan elektron. Endi mana bu o'rtadagi 6 ta elektron bu umumiy elektron. Mana bu 2 ta elektron azotda o'zi uchun tegishli elektron. Agar bularni qo'shadigan bo'lsak, 8 kelib chiqadi va bu azot oktetga erishdi. 2s2, 2p6, ikkinchi qavat to'lgan barqaror holatga erishdi. Bu azot ham xuddi shunday. 2s2, 2p6, 8 ta elektronli bo'lgan barqaror holatga erisha oldi. O'sha uchun ham azot 3 ta bog' bilan o'zaro birikadi. Xo'p, bu 3 ta bog' bilan birikkanligi uchun to'yinuvchanlik deb aytiladi. Ya'ni 3tadan ortiq bog' hosil qila olmaydi. Demak, yana bitta misol ko'rib chiqamiz. Bu demak vodorod bilan
xlorunu uzaro bir kişi. Xlorda 7 ta elektron bor, tashqi pog'onasida elektronlarni chizamiz hozir. Mana bu yerda bitta elektron va bu xulosa qilishda qatnashmagan juft elektronlar. Demak, 6 ta elektron va bu yerda bitta elektron. Vodorodda esa bitta elektron. Umumiy elektron juft bor, demak bu yerda 2 ta elektron bor umumiy elektron. Vodorod uchun bu 1s2 duplet bo'ldi va vodorod o'zini nima holatiga barqaror holatiga erishdi. Xlor uchun bu yerda 2 ta elektron, o'zi uchun esa 6 ta qatnashmagan elektroni bor. Hammasini qo'shadigan bo'lsak, bu 8 ta elektron xlor uchun tashqi pog'ona to'ldi demak. Xlor uchun 2s2 demak 2p6. Xlor 3-chi pog'onada joylashgan. O'sha uchun 3s2 3p6. Demak, xlor uchun ham to'ldi. Bu demak, mana shu oktet qoidasi yoki duplet qoidasini tushunishda bizga o'tgan darsdagi to'yinuvchanlik, yo'naluvchanlik ham demak yordam beradi. Xo'p. Do'stlar, kovalent bog'lanish mana shunday iborat edi. Agar darsimiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, ushbu videoga like bosing, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar va ushbu videoni yaqinlaringizga ham tavsiya qilinglar. Kimyo faniga tayyorlanayotgan va kimyoga qiziqadigan boshqa insonlarga ham tavsiya qilinglar. Katta rahmat, e'tiboringiz uchun sog' bo'linglar.